Dasturimiz davom etadi. Yangi yil bayrami arafasida ko'p gapirilgan targ'ibot ishlari olib borilgan bo'lishiga qaramasdan pirotexnika vositalaridan foydalanish ayniqsa bayram kunlari avjiga chiqdi. Ammo uning foydasidan ko'ra zarari ko'p ekanligi hech kim o'ylab ham ko'rgani yo'q. Natijada ayrim fuqarolar yangi yilni oila davrasida yaqinlar bilan emas, kasalxonada kutib olishdi. Ayni yangi yil kirib kelishi arafasida Toshkent pediatriya tibbiyot instituti klinikasi qabul bo'limiga pirotexnika vositalaridan foydalanish oqibatida shikastlangan 2 nafar o'spirin olib kelindi. Xo'sh, ularning ahvoli qanday? Hozir shu haqda. Xabaringiz bor, bayram oldi pirotexnika vositalarining salbiy oqibatlari, uni respublikamizga olib kirishdagi urinishlar, olib borilgan qator chora-tadbirlar xususida ko'plab lavhalar tayyorlandi, ogohlantirishlar berildi. Hatto ta'lim muassasalarida bu haqda ham qayta-qayta takrorlandi. Ammo ming afsus bo'lsinki, bu galgi bayram kechasida ham aynan pirotexnika vositasi sabab shikastlanganlar uchradi. 31 декабр набачилик пайтида биз офтальмологлар juda xavotirda kutamiz, sababi shu 12 yoki 12 arafasida shu pirotexnik vositalardan foydalanmaslikni xohlardik, lekin shu holat bo'ldi. Mana bu yil ham shunaqa holat bo'yicha 2 bemorimiz murojaat qildi. Ko'ziga jarohat bilan shikast yetkazilgan, ko'z olmasini to'mtoq jarohati hamda ko'z olmasini termoximik kuyish jarohati, bir vaqtda 2 jarohat bilan keldi bu bemorlarimiz. Termoximik kuyish va mana shu kombinirlangan travma, umuman pirotexnik vositalardan olingan shikastlar ko'zda keyinchalik og'ir asoratlar qoldiradi. Ko'zni o'sha shohparda optik qism, ya'ni ko'zni ko'rish funksiyasida ishtirok etadigan qismlari kuygani uchun bu keyinchalik shu o'zini yaxshi ko'rish o'tkirligini 90% ko'rish o'tkirligini qaytarish hol bo'lmaydi. Bolalarning ahvollari hozir qoniqarli. Vaqtida ko'rsatilgan tibbiy muolajalar sabab ularning salomatligi tiklanyapti. Kechqurun yurganimizda o'zi salyut kelib ko'zga tegdi. Qanaqa holat bo'lgan tushunmadim. Bayramni kasalxonada nishonlayapsiz-da. Endi bilmay qoldim men ham. 3 ta 4 ta bola edi. Qanaqa ahvolda keldingiz bu yerga? Ko'zim ko'kargan, qoshimni tikishdi. Ehtiyotkor bo'lish kerak. 31 dekabr kuni kelgandim bolnitsaga. Bangalda ko'zimga qarab tegandi. Ko'chada bolalar otib ketishgandi, ko'zimga qarab tegdi. Doktorlik keyin birinchi yordam ko'rsatib, mas'ul davolashdi. 4 kundan beri kasalxonadaman, yaxshi bo'lib ketaman. Ba'zi bemorlarning ko'rish holati tiklanmoqda. Ba'zilarining esa tuzalishiga umid kam. Sirdaryolik 17 yoshli bola ham o'tgan yili pirotexnika vositasini ishlatib jarohat olgan edi. Bir yil ichida uning ko'zlari 3 marotaba operatsiya qilindi. Bemorimiz ham o'sha pirotexnika vositalardan foydalanganligi sababli ko'zida juda og'ir kuyish darajasi og'ir bo'lib, hozirda shu bemorga mana 1 yil mobaynida 3-chi marta operatsiya muolajasi o'tkazib, ko'rish o'tkirligi shu 0.2 ya'ni 20%ga yetkazildi. Aslida bu bemor 17 yosh navqiron o'smir yoshdagi yigitimiz, ikkala ko'zida 100% ko'rish o'tkirligi bilan sog'lom ko'z edi. Aytmoqchimanki, pirotexnik vositalari termoximik kuyishni chaqirgani sababli bu holat ko'pincha 3 oydan so'ng, 6 oydan so'ng, 9 oydan so'ng o'zini asoratini albatta ko'rsatadi. Chunki har xil to'qimalarni ko'z olmasida to'qimalar har xil, bir qavatdan ikkinchi qavatga o'tganda o'zgarib boradi va ularni kuyish darajasi ham o'zgargan sababli ular asorat keltiradi. Shuning uchun hozir tuzaldi deb hisoblash og'ir va bu kasalliklar keyinchalik ko'zni shu nogironligini keltirib chiqaradi. Kattalarimiz bejiz ko'zning egasi bor deb aytmagan. Xayriyatki, bolalarning ko'zlari saqlab qolindi. Birgina shu paqildoqlar oilasini tashvishga qo'yishga, o'zi dard chekib tibbiy muolaja olishga, qolaversa bayramni uyida oilasi bag'rida emas, balki kasalxona yo'laklarida kutib olishga arziydimi? Xulosa o'zingizdan. Lobar Mirsoatova, Yusufbek Soliboyev, yoshlar.